qo'limda bir hovuch tuproq. İkincisida esa bir dasta pul. Ularning nima bog'liqligi bor? Siz buni bilasiz. Agar unutgan bo'lsangiz, sizga eslatamiz. Nurafshon TV telekanalida siz uchun qiziqarli, foydali va albatta manfaatli yangi loyiha. Agro Us. Zangiota tumanidagi katta atirgulzordamiz. Oddiy bolg'aning bir necha qulaylikka ega turlarini ko'rib hayratda qoldim. Ko'pchilik mana bunaqangi xato qiladi. Har bir iqtisodiy hisoblash kerakda baland qilib qo'yadigan bo'lsangiz, buniga narvonga chiqib terish bu vaqt ketadi-da. Qatdan olib kelinganligini sizlarga aytib bera olmayman. Bu o'g'illab kelganman bu joydan. Ko'p hollarda kunlik ishchilardan foydalanishadi. Bu narsa eng katta xatolardan biri deb bilamiz. Hozir sizga qulupnayning qator foydali xususiyatlarini sanab o'tamiz. Agroz bilan tabiat ne'matlaridan bahramand bo'ling. Ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lur. Bu sizga tavsiya emas. Navbatdagi sahifaning nomi. Issiqda qovjirab turgan gullarimni bir yaxshilab cho'miltiray dedimda, suv purkagich sotib olmoqchi bo'ldim. Uni izlab qurilish va tomorqada ishlatiladigan uskunalar sotiladigan savdo markaziga bordim. To'g'risi hang-yummang bo'lib qoldim, sababi bu yerda biz qishloqdagi yumushlarda ishlatadigan uskunalarining ko'plab qulayliklarga ega. Kamida 10-20 xil turlari bor edi. Biz ularning eng ibtidoiy variantlarini ishlatib yurgan ekanmiz. Oddiy bolg'aning bir necha qulaylikka ega turlarini ko'rib hayratda qoldim. Xarid qilmasamda ombur, bolta, toki qaychi kabilarni birma-bir qo'limga olib, katta qiziqish bilan aylantirib ko'rdim. Sababi unisi bunisidan afzal. Men ilgari sira ahamiyat bermagan ekanman. Ko'rganlarim menga ilhom berdi-yu, kuchimizni, vaqtimizni tejab, ish samaradorligini oshirishga xizmat qiladigan asbob-uskunalar haqida ma'lumot bergim keldi. Dehqon va bog'bon uchun, qolaversa hammamizning tomorqamizdagi yumushlar uchun eng zarur bo'lgan asbob bu belkurakdir. Qani ko'raylikchi, ota-bobolarimiz ishlatgan belkurakning zamonaviy turlari qanday ko'rinishda ekan?
Shu o'rinda kashfiyotchi yoshlarga yaxshi bir maslahat bergim keldi. Keling, ixtironi robototexnika, radio signallar orqali ishlaydigan boshqa murakkab qurilmalar yasashdan emas, oddiy omburdan yoki tokqaychining mutlaqo yangi turini yasashga ham qarataylik. Tomoshabinlar orasida ana shunday ixtirochilar bo'lsa, bexabar qolmaylik. Ekranda manzilimiz bor. Biz hozir Toshkent viloyati Zangiota tumanidagi katta atirgulzordamiz. Bu yerda atirgullarning hattoki kamalakda yo'q ranglarini uchratishingiz mumkin. Ushbu maydonda ular quyosh nuridan bahra olib, emin-erkin o'sib turibdi. Biroq xonadon sharoitida ularni barakali va davomli gullatish biroz qiyin. Ammo mutaxassis maslahatlariga amal qilgan holda buni uddalashingiz mumkin. Assalomu alaykum, aziz bog' sevarlar, tabiat sevarlar. Mana ko'rib turibsiz, atirgulzorda atirgul terib uzib yuribman va hozir aqlimga aynan shu xonadonimizda yetishtiriladigan atirgullarni qanaqa qilib parvarish qilish, yaxshi atirgullarni, yirik-yirik atirgullarni ko'p olish uchun o'zimning tajribamdan kelib chiqib, maslahatlarimizdagi bermoqchiman. Atirgul chiroyli g'unchalab gullashi, mana shunaqangi tiniq rangda bo'lishi uchun avvalambor atirgullarni to'g'ri, yaxshi, sifatli ko'chatlarni tanlab olish tavsiya etiladi. Endi atirgul ko'chatlarini odatda biz hammamiz ko'chada bozordan xarid qilishga o'rganganmiz. Lekin bozordan ko'ra sifatliroq mana shunaqangi ko'chatxonalar maxsus shu bog' markazlari bo'ladi. Mana shunaqa joylardan xarid qilgan ma'qul. Sababi u yerda har birta ko'chatlar fitosanitar sertifikatlardan o'tgan bo'ladi. Ya'ni fitosanitar sertifikatdan o'tdi degani bu turli xil kasalliklar va zararkunandalarga qarshi emlangan va ortiqcha bir zararkunandalarsiz toza ko'chat hisoblanadi. Endi ko'chatlarni ekish davrini imkon qadar bahor oylari, ya'ni erta bahor bizda fevral oyini sanaymiz. Fevral oyida ekish tavsiya etiladi. Ko'pchilik bog'bonlar aytadi, kuzda ko'chat eksak, qishdan o'tib yaxshi adaptatsiya bo'ladi, lekin bu unchalik to'g'ri emas. Bizani yana bitta savol qiynaydi, takroriy gullash. Atirgul bitta gullagandan keyin ko'pchilik xonadonida boshqa atirgullar gullarini ko'rmaydi. Ko'rsa ham maydalashib ketadi yoki kech gulliydi. Ana shunaqangi muammolarni yechimi sifatida hozir sizlarga bitta shuni o'zini ayyorlik deydimiz. Shunaqangi bir anaqasi bor. Atirgullarni takroran qayta gullashiga majbur qiladigan bitta usul bor. Ko'pchilik biladi, lekin qo'llamaydi. Yokida shahar aholisining ko'pchiligi bexabar. Uzgan gullarimni bir chekkaga qo'yib turaman. Va hozir kamera obyektivkalarini yaqinlashtirsalar ko'rishimiz mumkin. Mana atirgul gullayapti. Atirgul gullagandan keyin, ochilib bo'lgandan keyin bu g'unchalarini biz mana shu ostki qismida qirqib tashlashimiz kerak. Ko'pchilik mana bunaqangi xato qiladi. G'unchalagan joyini o'zini qirqib tashlaydi. Bu juda katta xato. Avvalambor bu o'simlikni ham kelajakda shu katta bo'lishiga salbiy ta'sir qiladi. Qolaversa takroriy gulni ola olmaymiz. Shuning uchun takroriy gul olish, ko'chat sifatini saqlab qolish uchun eng kamida mana shu g'unchalagan qismdan, tegida otgan shu o'sgan barglaridan 3ta 4ta sanab qirqish kerak. Mana bu oddiy usul mana. 1 2 3 4 to'rtta bag sanadim, mana shu qismidan qishaytirib qirqaman. Qishaytirib qirqqanda o'simligiga uncha zarar yetmaydi. Kelasi o'sadigan, bo'yiga o'sadigan bo'lsa atirgul yana ham chiroyli, bo'ydor bo'lib o'sishiga yordam beradi qishaytirib qirqsak. Agar buni bir tekisda qirqib qo'yadigan bo'lsak, avvalambor ichidan suv chiqadi, keyin o'sha atirgulni qurib qolishiga olib kelishi mumkin. Shu sababli qishaytirib qirqqanda ortiqcha namligi, ortiqcha suvi chiqmasdan, ko'chatga zarar yetmasdan yaxshi o'sishiga, qolaversa kelajakda takroriy gulni ertaroq berishiga va takroriy gullagan gullari ham yirik bo'lishiga yordam beradi. Agroz bilan
tabiat ne'matlaridan bahramand bo'ling. Bir necha daqiqa avval atirgul parvarishi bo'yicha yosh mutaxassis maslahatini eshitdik. Mavzu hali davom etadi. Endi atirgullarning liana simon navlari va ularga to'g'ri shakl berish, davomli gullatish borasida olim, agronom Muhammad Bobur Sultonovning tajribadan o'tgan tavsiyalariga quloq tutamiz. Mana atirgul gullaganidan keyin borgan sari o'z chiroyini yo'qota boshlaydi. Mana shunday holatga kelmasligi uchun biz nima qilishimiz kerak? Avvalambor aslida shakl berishni o'z vaqtida qilishimiz kerak edi. Lekin bilasizlar, hamma narsaga ulgurish juda ham qiyin. Shuning uchun mana hozir gullab turgan vaqtida qanday qilib bunga shakl berish mumkin o'simlikka? Atirgulni bilimdonlari ham gullab turgan o'simlikni kesishga juda ham og'rinadi. Boshqacha qilib aytganda, qo'li bormaydi. Shunda biz endi biz o'zimizni mahkam tutib, ko'zimizni chirtib kesishimizga to'g'ri keladi. Mana o'simlikni ko'rib turibsizlar, bu anchadan beri kesilmaganligi shunda ma'lum bo'lib turibdi. Biz o'simlikni uzoq masofadan turib kuzatamiz. Qani qayerida xatoliklari bor? Biz o'sha xatoliklarni bartaraf qilamiz. Ba'zan o'simliklarni pastki qismida turgan shoxlarni olib tashlashga to'g'ri keladi. Buning sababi pastdagi o'simliklar soyada qolib ketadi. Chiroyli ochilmaydi, lekin ozuqani, o'simlikning ozuqasini barchasini ildizga yaqin bo'lganligi uchun tortib oladi va tez katta bo'ladi. Lekin o'simlikni ko'rimsiz qilib qo'yadi. Rahmiylik emasin, bu unaqangi katta ochilmaydi. Unaqa chiroyli bo'lib ochilmaydi. Bular mayda-mayda bo'lib ko'rimsiz bo'lib qoladi. Mana e'tibor bilan qaraladigan bo'lsa, o'zi juda ham nozik. Bu albatta yirik osilib turadigan atirgul uchun qilinadigan ish. Qolgan atirgullarda boshqacharoq yo'l tutiladi. Mana bu ajoyib atirgulni shu holatga kelishi uchun bizda agar buni shoxidan ko'paytirganimiz hisobga oladigan bo'lsak 12 yil bo'ldi. 12 yilda shu darajaga keldi. Bilishimcha yoshartirish uslubi bilan bu atirgullarni 1000 yil ham saqlab qolsa bo'ladi. Albatta bu formani emas, o'simlikni o'zini saqlab qolish haqida nasib qilsa gapirib beraman hammasi haqida. Mana bitta hosil shoxida, mana bitta ochilgan mana. Ko'rib turibsizlar, hammasida shu holat. Mana birinchi ochiladi. Birinchi bo'lib qaysinisi ochilyapti? Mana o'rtadan chiqqan birinchi paydo bo'lgani ochiladi. Sanab ko'ramiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ta ekan bunda. Ha, 11 ta bo'ladigan bo'lsa xo'p, ketma-ketlikda ochiladigan bo'lsa, har bittasi agar 4 kun saqlanib qoladigan bo'lsa, birinchidan hisoblasak bu 40 kun ochiladi. Lekin bu remontant sort, bu birinchidan ochilib boraveradi, ma'lum bir vaqtga borib, bir oycha ochilish kamayadi, juda ham kamayib ketadi. 3 ta 4 tasi ochilaveradi. Bu oxirida paydo bo'lganlar. Ana undan keyin kuzga borib, bu o'simlik bugundagidan ham dahshatli ochiladi. Shuning uchun bu atirgulni mana shu navi, nomini eslab qola olmayman, andan xafa bo'lmaysizlar. Qish vaqtida ham ochiltirish mumkin. Buning uchun nima qilamiz? Qishda qanday qilib atirgulni saqlab qolamiz? Atirgul sovuqqa chidamli narsa. Atirgulni saqlab qolish uchun ustiga plyonka tashlab qo'yish mumkin. Plyonkani o'zini tashlab qo'yib bo'lmaydi. Agar biz buni ust tomoniga chiroyli qilib, ustunlar qo'yib, ustiga plyonka bilan yopadigan bo'lsak, bu bizning iqlim sharoitimizda yanvar oyida ham ochiladi. Bu doimiy ochilaveradi, gullab turaveradi. Shuning uchun mana shu o'simlikni biz juda ham an uchun bu qadrli o'simlik. Mana bundan tashqari, aynan mana shu navini yil 12 oy ko'kartirsa bo'ladi, gulidan bahramand bo'lsa bo'ladi. Xo'p, buning uchun nima qilish mumkin? Variantlar juda ham ko'p. Agar buni hamma variant to'g'risiga bilsam soatlab ketadi. Undan ko'ra sizga hozir bitta osonroq bir yo'lini ko'rsataman. Mana o'simlikni olamiz. Mana. Mana. Endi xalq uchun voz kechishga majburman kesaman mana. Mana. Qotgan qismidan kesdim. Mana o'simlikni yashil holatdagi chala pishgan shoxi. Mana. Mana shundan hozir qanday qilib ko'chat qilish mumkin? Mana buni ko'rsam, bu sodda uslub, lekin hammani ham qo'lidan kelmaganligi uchun menga ko'p savol berishadi. Aytganing bo'lmadi deb. Aytganim birinchi marta bo'lmaydi. Hamma kasb kabi
bu ham ancha mashqni talab qiladi. Bir marta bo'lmasa, ikkinchi marta harakat qiling, ikkinchi marta bo'lmasa, uchinchi marta. Niyatingiz yaxshi bo'lsa, niyatingizga yetasiz. Mana buning uchun mana oldik. Lekin gulini kesmasa bo'lmaydi. Mana yuqori qismini olib tashlaymiz gulini. Mana bolg'asimon uslub deyiladi buni. Bolg'asimon uslubda mana kesib olaman. Hozir kattaroq qilib kesaman. Odamni bilishiga qulay bo'lishi uchun, ko'rish ham oson bo'lishi uchun. Mana bu yerda ikkita nima hosil bo'ldi? O'simlik. Mana shuni ikkalovini bitta qilib o'simlikka aylantirish mumkin. Buning uchun mana buni ham kesib tashlayman mana. Xohlasangiz mana mana shundan kesib ko'rsatish uchun qulay. Mana bu shoxlarni olib tashlaymiz. Mana shu yerda ikkita ko'chat hosil bo'ldi. Birinchidan bir-biriga yordam berish imkoniyati bor, bir-biriga xalaqit berish imkoniyati ham bor ular. Bir-biriga xalaqit berganida bittasi ildiz chiqaradi-da, ikkinchisi ildiz chiqarmay qoladi. Shu holat bo'lmasligi uchun buni mana shunday bir mana yaxshilab ko'rib olasizlar, mana shunday qilib yarmini qirqib qo'yamiz mana. Mana yarmini tilib qo'ydik. E'tibor bilan qaranglar. Mana endi bular ikkalovi ham tilib qo'yganligimiz uchun bu mana ozuqani ikkalovi bir xil oladi. Bu yoqdan kelgan ozuqqa ham to'liq bunga emas, bunga ozgina o'tib turadi, bu yoqdan kelgani ham. Ana kalyus bu yerda ham, bu yerda ham, mana bu yerda ham hosil bo'lishi kerak. Agar kalyus hosil bo'lmasa, mikroorganizmlar bularni chiritib qo'yadi. Bu chirish holati bo'ladi. Endi mana siz yozda qilamiz deb o'ylayapsiz. Agar yozda ko'chat qilaman deydiganmiz, albatta mana bu shoxlarni, mana barglarni kamaytirasiz. To'g'ri, barglar ko'p bo'lsa, auksin ko'p bo'ladi. Gitroksin degan modda ularni ildiz olishiga yordam beradi. Lekin buni agar biz barglarni qoldirib qo'yadigan bo'lsak, yuqori transpiratsiya koeffitsienti deydi ilmiy tilda. Bizda aytganadigan bo'lsak, suvni hammasini bug'lantirib yuboradi. Mana shuni hisobiga bu o'simlik ildiz olishga qiynaladi. Endi ekishdan oldin albatta mana barglarni qisqartirganimiz hisobiga gitroksin kamayib ketadi. Bargdan ildizga borib, ildiz olish uchun keladigan. Xuddi shu vaqtda biz albatta gitroksindan foydalanishimiz kerak. Mana karnivin, epin deydi, o'shalarning tarkibida bu modda bor. Ana o'shalar yordamida biz bundan 2 dona ko'chat qilib olishimiz mumkin. Boshqacha uslubida mana e'tibor bilan qaraysizlar, mana kesamiz. Kesdik. Mana ikkita ko'chatni alohida eksagan bo'ladi. Ekkanda qanday qilib ekiladi? Ekkanda albatta bu qumga yoki bo'lmasa perlitga, vermikulitga yoki bo'lmasa torfga ekilishi kerak. Agar biz buni oddiy tuproqqa eksak, bu yozda. Agar oddiy tuproqqa ekadigan bo'lsak, biz issiq sharoitimizda namda mikroorganizmlar juda ham ko'payib ketadi va ular buni chirishiga olib keladi. Eng yaxshisi men o'zim qiladigan tajribam, men klinetskiy ekaman. Natija yaxshi, lekin ustini yopishga keladigan bo'lsak, ustiga albatta bo'z tortib qo'yilish kerak. Kuzda ochiq yerda tuproqqa ekiladi, lekin kuzda albatta ekkanimizda ochiq dalaga tuproqqa eksak bo'ladi. Bunda uzunligini 25 sm'dan yuqori qilib kesib olib ekiladi. Ildiz olish koeffitsienti juda yuqori bo'ladi, chunki atirgul shimoldan kelgan o'simlik, bu sovuqqa chidamli o'simlik. Lekin mana bu og'ir tuproqda albatta qum aralashtirilishi kerak. Bo'lmasa juda ham ko'p yo'qotishlarga sabab bo'ladi. Atirgulni bir marotaba ochiladigani. Mana hozir ochilib turibdi. 20 kun ichida bu atirgul ochilib tugaydi. Albatta bu atirgulni hidi yo'q, lekin buni bitta xususiyati, buni juda haddan tashqari go'zalligida. Bundan tashqari, agar e'tibor bilan qaraydigan bo'lsanglar, o'zi osilib o'sadigan atirgul bo'lsa ham, mana tana tikka qilinib bu yerda bundan daraxtcha hosil qilingan, kichkinagina daraxtcha. Mana shu uslubni ham qilsa bo'ladi, ammo bu yerda bitta bizni qiynaydigan narsa, bu o'simlikni yoshi ancha katta. Endi buni men taxminan aytishim mumkin, 6 yil, 7 yil ichida shu holatga keldi. Albatta bu qarov ko'p bo'lgan vaqtda, agar biz buni o'z holiga tashab qo'yadigan bo'lsak, bu juda ham liana bo'lganligi uchun
tez tepaga qarab o'sib ketishi mumkin. Xo'p, tanani mustahkamlash uchun biz nima qila olamiz? Tanani mustahkamlash uchun biz bunga tez-tez shakl berishimiz kerak. Agar siz har yili gul olaman deydigan bo'lsangiz, o'simlikka shakl bera olmaysiz. Har qanday daraxtda mana kesiladi daraxt, bilasizlar-da, mana abreska deydi rus tilida. Daraxtni abreska qilinadi. U ikki xil bo'ladi. Bittasi meva olish uchun, ya'ni gullatish uchun, ikkinchisi shakl berish uchun. Biz shuni birinchisidan gulchilikda foydalanamiz. Ya'ni shakl berish uchun kesamiz. Gullatish uchun kesilmaydi. Gullatish uchun nima qilish mumkin? Gullatish uchun mana buni ham agar tagidagilar tez chiroyli gullashini xohlasak, buning uchun biz gullagan joyini albatta olib tashlashimiz kerak. Mana oldim, mana gullab bo'lganini. Bu birinchi ochilgan va gullab bo'lgan. Mana shular qolinadi. Qolgan o'simliklarni gullashi, shonalashi uchun stimulyatsiya deydi ilmiy tilda. Bu degani mana bunga ketadigan o'sha ozuqa va kuchni, o'simlikni energiyasini boshqa tanaga qaytarib berish degan bo'ladi. Mana boshqa tana orqali boshqa gullarni ochilishiga bu sabab bo'ladi. Bir siqim gilos ochlikdan, chanqoqdan xalos etadi. Kayfiyatni ko'tarib, kishini tetiklashtiradi. Yana u kaloriyasi kamligi bilan ham ahamiyatli. Uning 100 gramida bor yo'g'i 50 kilokaloriya mavjud. Mana shunday ajoyib mevalarni bog'bonlarimiz nafaqat o'zimiz uchun, balki eksport uchun ham yetishtirishmoqda. Hozir men jamoadoshlarimiz uchun ham gilos terib olaman. Gilos uzoq vaqt davomida ko'plab mamlakatlarda yetishtirilgan, ammo uni sanoat usulida intensiv parvarishlash faqat o'tgan asrning o'rtalarida boshlandi. Bungacha u balandligi taxminan 10 metr bo'lgan daraxtlarda o'stirilgan. 20-asr o'rtalarida pakana daraxtlar kashf etilishi natijasida yirik mevali gilosni intensiv ravishda yetishtirish mumkin bo'ldi. Intensiv gilos bog'idamiz hozir. Asosan biz bog'imizda yetiştiriş texnologiyasi KGB usulida yetiştiraganmiz. Bu KGB usulida yetiştirishda asosan bizda meva beruvchi shoxlarda 25tadan 35tagacha bo'lgan meva shoxlarini tayyorlab olamiz. Bu meva shoxlarini tayyorlash asosan 3 yil yoki bo'lmasam 4 yil vaqt ketadi yoshlik paytida ekilgandan parvarishlashga. Hozirgi bu daraxtimiz 5 yillik daraxt. Yetishtirish jarayonimizda hamma tomonlama agrotexnikani to'g'ri qo'llagan bo'lsak-da, ob-havo injiqliklariga ayrim paytda biz imkoniyat yarata olmayapmiz. Sababi yaxshi gullagandan keyin birdaniga sovuq kelib, qor yog'ib qo'yish vaqtlari bo'lyapti. 2 yil masalan bizda gullagandan keyin qor yog'di. Shunda shu gullarini sovurib ketishi uchradi. Undan tashqari bu yilgi holatda gullaganimizdan keyin bu uzoq yog'ilgan yomg'irlar ham o'z ta'sirini o'tkazdi. Baribir ham unday bo'lgan taqdirda ham hozirgi yetishtirilgan holatimizda ko'chat mevalarimizda daraxtlarimizda mevalar mavjud, lekin juda ham kam hollarda. Daraxtni budashda eng yaxshisi pulni tejamay tajribali dehqonlarni yollash kerak. Chunki gilos budash paytida yo'l qo'yilgan xatolarni kechirmaydi. Har bir iqtisodiy hisoblash kerakda, baland qilib qo'yadigan bo'lsangiz, buniga narvonga chiqib terish u vaqt ketadi-da. Ko'p hosil berganda har bittasini shunday eksiz egilaradi-da, terishda, mevasini terishda. Masalan, har bitta mevani terish, eng uchidagisini ham tersa osonroq bo'ladi-da. Buni neksiz terorasi. Bu aslı boshida kichkinalik paytida 4 yil 25dan 35tagacha mevali shoh qoldiriladi. Shu mevali shohi har bittasi mana egiluvchan bo'lish kerak. Shunda mevani terayotgan paytda esonomon bemalol nobud qilmasdan, sindirmasdan tersa bo'ladi. Hamma shoh egiladi bu yerda. Boshqa usulda bo'ladigan bo'lsa, bilsanglar o'zimiz mahallada o tepaga chiqib narvon bilan terish kerak bo'ladi. Bizda unaqa narvon bilan terilmaydi. Har bitta meva shuni egilaveradi. Terishga oson. Gilos yetishtirishda changlatuvchilar haqida unutmaslik lozim. Chunki uning yetilishida changlanish jarayoni muhim. Changlanishi bo'lmasa hosil ham bo'lmaydi. Changlatuvchi bo'lish kerak ekan gilosda. Bir xil nav ekilganda
işler kıyım bularken, oradaki çengilatıcı için başka sorunlardan yükseş gereken. Yani orası gibi sarı gülası ekkenimiz çengilatışken. O şeyin de birbirimle çengilatışıp yakışık hasılı birerken. Keyin asaları koyduk, asaları koyuş gereği çengilatışken. Hasıllarla kem bularken, birbirini çengilgen de, araylaştırıp ekilgen de hasılı yakışık birerken. Hasılı köplükten şu selmayları bu bakanı, hal cidden pişmedi, pis yürüyleşişi mümkün. Diyem hasıl ko'p bo'lgani hisobiga shu maydaroq bo'lgan bo'lishi mumkin hozir. Intensiv bog'da gilos o'lchamlarini oralatib kesish va butash orqali boshqarish mumkin. Bunday bog'da o'lchami 32 mm'dan, vazni esa 15-14 g'ramdan kattaroq meva yetishtirish lof emas. Mahsulotlarni eksport qilish rejalashtirilgan bo'lsa, bu ayniqsa muhimdir. O'zimizning bog'da ona yer saxovati agrozda. Bolaligimni eslatib yubordi. Shundoqqina tomorqamizdan uzib yegan pomildorlarning ta'mi og'zimda turibdi. Har bir tur tomorqamizga yetib kelgunicha ma'lum bosqichlardan o'tadi. Ularning ustida kimlardir mehnat qiladi. Hozir biz pomildorlar tajriba maydonchasidamiz. Biz faoliyatimiz qishloq xo'jaligi konsaltingi va qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha ish olib boramiz. Asosiy ish olib boradigan ishlarimiz pomidorlarni, bodringlarni issiqxonada yetishtirish texnologiyalarini o'rganish, undan tashqari ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish, yangi sinov tadqiqotlarini olib borish, shundan tashqari dehqonlarga maslahat berish ishini olib boramiz. Maslahat berish ishlari nimadan iborat? Masalan, biz ko'chat tayyorlashdan boshlaymiz. Urug'da tanlab olgan sortlardan, navlardan ko'chatini tayyorlaymiz. Ko'chatni tayyorlagandan so'ng shu issiqxonalarimizda yetishtiramiz. Yetishtirish jarayonidagi har bitta bo'ladigan e'tiborga olinadigan narsalarga aytib o'rgatamiz. Masalan, tomchilatib sug'arish bo'ladimi, changlatish bo'ladimi, ipga olishmi, undan tashqari mevasini shakllantirishmi, har bitta narsasini tushuntirib, har bitta dehqonlarga o'rgatib va sinovdan o'tayotgan mahsulotlarimizni taqdim qilamiz. Bu qilayotgan ishimizda asosiysi dehqonlar uchun birinchi o'rinda yordam bo'lish maqsadida boshlaganmiz. Sababi dehqonlarda adashish bo'ladi, masalan, nav tanlashda yoki bo'lmasam qaysidir masalan, cherry pomidor ekish kerak bo'ladimi, rozoy pomidor ekish kerak bo'ladimi, qizil pomidor ekish kerak bo'ladimi, ikkilanish bo'ladi. Shu ikkilanishlarni oldini olish uchun bizda masalan, biz issiqxonamizni shunday yo'naltirganmizki, har bitta yo'nalish bo'yicha bizda ilmiy sinov tadqiqot ishlari olib boramiz. Bu ilmiy tadqiqot ishlarimiz nufuzli chetel korxonalar bilan ishlaymiz asosan. Ularga ham masalan, qiziq O'zbekiston bozoriga o'zlarining mahsulotlarini kirgizish, bizga qiziq bo'ladigan narsa kelajakda shu dehqonlarimizni shundan eksportbop mahsulotlarni tanlashi va bizni bozorga, ichki bozorga va tashqi bozorlarga yetishtirishi. Undan tashqari biz masalan, yetishtirayotgan issiqxonada yetishtiradigan mahsulotlarning turlari ko'p. Hozirgi paytda masalan, qaysi mavsumda nimani ekish kerak? Ayrim hollarda masalan, isitish kerak bo'lgan mahsulotlar bor, isitilmaydigan mahsulotlar bor, issiqxonada yetishtiradigan. Shu narsalarni ham har bittasini ilmiy tadqiqot yo'nalishi bo'yicha o'rganib chiqamiz. Undan tashqari yetishtirilgan mahsulotlarimiz natijasini dehqonlarga ko'rsatamiz. Hozirgi paytda masalan, bu issiqxonamizda faqatgina qizil va pushti pomidorlarni sinov ishlarini olib boryapmiz. Masalan, har bitta etapini, har bitta o'simlikni rivojlanishini, har bitta kasallikka qanaqa chidamli emasligini har bittasini nazoratda agronomlarimiz bor, agronomlarimiz nazoratida olib boramiz. Va buni pishish davrida masalan, bizda ochiq dala kunlarimiz bo'ladi.
Mesela 10 günlük açık dala gün deyip açıp özümüz Telegram gruplarımız var ya mesela web sitelerimizde ilan kılamız. Her dehkallar benim olarak gelip şu vaxtda gelip körüp, örgənip özlerine muas, özlerine nime haklıgın məhsulatlarının təlləş imkaniyyatı buladı. Bundan təşkarı ikinci istihanamızda badringlerimiz var. Badring deyem mesela her xil mesela badringler buladı. Turlar gibi bölünədi. Kelta badring var, çotur badring var, uzun badring var. Xullas her bittəsi yönelik boyunca dehkan özü izləgən cevablar buladı. Her bitti yetiştiriş boyunca soru olsa o köçət ekilgəndə, gülləş dəvrədə, pişiş dəvrədə qəndi azıqalarla azıqlantırış, qanaqa vaxtda veriş gerek buladı. Her bitti nəsəsi boyunca biz de toluq malumat gəgəmiz. Bundan təşkarı işte dehkanlarga agra maslahat verib duramız. Bu nəsələrdə körsətkəndən təşkarı biz özümüz köçət xanamız var. Özümüz dehkanlarga özümüz üsulümüzdə məşhur xalatdagi köçətlərdə yetiştirib verəmiz. Bundan təşkarı kimdir, yox, mən özüm həmə şəraitim var, uruq desə, uruq deyəm, tənləngən uruqda yetkiz veriş imkaniyyatımız var. Bundan təşkarı mənə hazırki paytdə rivojlanganı Telegram gruplar, ekspert boyunca gruplar rivojlangan. Bizden her daim, bizden köçət olgan joylarda, yomusam yetiştirilirken, maslahat verirken joylarımızı linkini berib turamiz. Sababi ekspert qiladigan odamlar tezroq topa olishini imkoniyatini yaratib beramiz. Sababi mahsulotini bozorga olib chiqib, ichki bozorda ayrim paytda sota olmasa, biz uje bizning bazamiz orqali eksportga chiqishga imkoniyatlari bo'ladi. Bizde köp hollarda mana pomidor yetiştiriş jarayonida köp kamchiliklar bo'ladi. Şu kamchiliklarda köp hollarda ya uruqqa to'ngashga to'g'ri keladi, ya bo'lmasam ko'chatchiga to'ngashga to'g'ri keladi. No, bu asosan unda ko'chatchida ya bo'lmasam uruqchida ayb bo'lmaydi. Ayrim paytda agrotexnikani to'g'ri qo'llamaslikda ko'proq ayb bo'ladi. Oddiy misol, hozirgi paytda issiqxonada ishlaydigan yetiştiruvchilarda ishlaydigan ishchilari har bittasi ishda ishlaydiganlar emas, ko'p hollarda kunlik ishchilardan foydalanishadi. Shu mana masalan oddiy misol, mana bu gullarga gullash davrida changlatish uchun bizda ko'p hollarda changlatish uchun ishchilardan foydalaniladi. Shu gulini qilib changlatuvchini sepsa, shunda o'zi changlanadi. No, bu narsa hozirgi kundagi masalan eng katta xatolardan biri deb bilamiz. Sababi bu changlanishda hozirgi paytda maxsus changlatuvchi arilar bor. Shu arilardan foydalanishni tavsiya qilamiz. Sababi bunda ari ochilgan gulni o'zi topadi, o'z vaqtida topadi va changlatadi. Bizda masalan ishchilarda ko'p hollarda masalan ko'chadan olib kelgan ishchilardan foydalanadigan bo'lsak, uni nazorat qilish birinchi o'rinda qiyin. Ash qiyin bo'layotganda masalan shunga sepinglar, beringlar desa, shu tashqaridan turiblar bir sepadida, u sepgandan keyin u garmon bo'ladi. U garmon bargiga tegadigan bo'lsa, o'zi bu tekkan joyda zararlanadi. Bu o'ziga kelish uchun 2-3 kun vaqt ketadi. Bu narsani oldini olish uchun faqatgina yo yaxshi to'g'ri mutaxassisdan foydalanish kerak, bo'lmasam shu hozirgi kundagi arilardan foydalanish kerak. Shunda maqsadli natija bo'ladi. Undan tashqari har bitta masalan shodani masalan gul tukkan paytda ham mana kerakli anaqasini olib qolish kerak. Mevasi yaxshi rivojlanganini, yaxshi rivojlanmaganlarini olib tashlash kerak bo'ladi. Sababi ertaga ertangi kunda bu narsani natijasi bo'lmasligi ehtimoli ko'proq. Shuning uchun agronomda ko'proq agronomlarni eshitish kerak bo'ladi. Agronomlar ham ko'proq istixonada yurgan paytda to'g'ri ishchilariga, brigadirlariga to'g'ri maslahatini berib, o'z vaqtida oldin olgan har doim foydali bo'ladi. Shu sohada ishlaydigan barcha dehqonlarga bizi maslahatimiz, agarda qiziqarli sizlarga savol bo'ladigan bo'lsa, yo bo'lmasa o'zingizlarni qiynab turgan savol bo'ladigan bo'lsa, shu Agruz orqali bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz ham qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Hamisha tayyormiz. Charli, Isabella, Jaydari eng zo'r navlaridan bor. Kelib qoling. Hoy, kamerachimiz, Habibni tasvirga olavermasdan mana mavsumida mazza qilib qulupnaylardan yeb qolsangizchi. Ularni qanchalik foydaliligini bilmaysizmi? Voy, ha bilmaysizmi? Unda hozir bilib olasiz.
Qulupnay nafaqat mazali rezavor va ajoyib shirinlik, balki faol shifobaxsh vosita hamdir. U ishtaha ochish bilan birga hazm qilish faoliyatini me'yorlashtiradi. Tabiiy peshob haydovchi vosita bo'lib, organizmdagi tuz miqdorini normallashtiradi. Mazkur rezavorni nafaqat bolalar, balki kattalar ham sevib iste'mol qiladi. Hozir sizga qulupnayning qator foydali xususiyatlarini sanab o'tamiz. Qulupnayda almashinuv jarayonini faollashtiradigan uglevodlar ustunlik qiladi. Bu esa o'z navbatida organizmdagi hujayralarning tezroq yangilanishiga sharoit yaratadi. Qulupnay organizmni yoshartirishi haqida eshitganmisiz? Unda almashinuv jarayonini faollashtiradigan uglevodlar ustunlik qiladi. Bu esa o'z navbatida organizmdagi hujayralarning tezroq yangilanishiga sharoit yaratadi. Shu bilan birga, ushbu rezavor meva tana haroratini pasaytiradi va qonni suyultiradi. Organizm uchun ayniqsa nordon qulupnay foydali, shu sababli uni shakar bilan emas, balki sutli mahsulotlar, smetana, qaymoq yoki sut bilan iste'mol qilgan ma'qul. Qulupnay tarkibida yetarli miqdorda organik shovul kislotasi mavjud bo'lib, mazkur modda tanani quvvat bilan ta'minlash xususiyatiga ega. Ushbu rezavordagi polisaxaridlar organik kislotalar bilan birgalikda ichak mikroflorasini normallashtirishga, disbakteriozning oldini olish va organizmdan toksinlar hamda og'ir metallarni haydashga yordamlashadi. Qulupnayni muntazam iste'mol qilinishi mavsumiy A vitaminozni yengadi va organizmni C, E va B guruhi vitaminlari bilan to'yintiradi. Bundan tashqari, qulupnay tarkibida yuqori miqdorda metal moddalar, manganiz, kaliy, kalsiy, mis, kobalt xususan yengil hazm bo'ladigan shaklda mavjud. Shuningdek, qulupnay tabiiy kosmetolog hisoblanadi. Agar undan to'g'ri foydalansangiz, teri, soch va tirnoq bilan bog'liq bir qator muammolardan qutulishingiz mumkin. Qulupnay o'stirish uchun qanday yer bo'lishining ahamiyati yo'q, asosiysi namlik yetarli miqdorda bo'lishi kerak. Ushbu shifobaxsh rezavorni tomorqangizda yetishtirishingiz va mevasidan uzib yeyishingiz mumkin. Bu mevani o'stirish uchun qanday yer bo'lishining ahamiyati yo'q, asosiysi namlik yetarli miqdorda bo'lishi kerak. Lekin bahor faslida kuzatiladigan uzoq muddatli yomg'irlar mavsumi bundan mustasno. Odamlar orasidagi bahorda yoqqan yomg'ir yerga emas, qulupnaychilarning ichiga yog'adi degan gap shundan kelib chiqqandir balki. Darvoqe, mazkur rezavor o'g'itlarga muhtoj emas. Demak, nitratlar ham unda deyarli uchramaydi. Eng chiroyli manzillarda foydali va daromadli maslahatlar bilan AgroUz har hafta xonadoningiz mehmoni. Nurafshon TV'ni kuzatishda davom eting. Qaytgancha bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham topishingiz mumkin. Salomat bo'ling.